O'zbekistonda TikTok ijtimoiy tarmog'ini butkul bloklash tavsiya qilindi. Assalomu alaykum, kunning eng dolzarb yangiliklari bilan Elparvar News. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlarni sizga taqdim etamiz. O'zbekistonda qancha odam AIDSga chalingani aniqlandi. O'zbekistonda 45 ming kishi ortirilgan immunitet tanqisligi sindromi AIDS bilan kasallangan. Bu haqda O'zbekiston axborot agentligi xabar qildi. Qayd etilishicha, AIDSga chalinganlarning 55%ini erkaklar, 45%ini ayollar, 14%ini esa 18 yoshga to'lmagan bolalar tashkil etadi. So'nggi statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston Respublikasida OIV bilan xastalangan homiladorlarning 98.8%i sog'lom naslni dunyoga keltirmoqda. AIDS bilan kasallanish ko'rsatkichi yuqoriligi ichki migratsiya hamda aholi sonini ko'pligi hisobiga Toshkent shahri hamda Toshkent viloyatiga to'g'ri kelmoqda. O'qituvchilarga messenjerlar orqali o'quvchilarning uy vazifalarini qabul qilishga ruxsat berildi. Kundalik platforma bilan bog'liq bir qator cheklov va talablar onlayn ta'lim davri yakuniga qadar bekor qilinadi. Bildirilishicha, Xalq ta'limi vazirligi ko'plab murojaatlarni inobatga olgan holda o'qituvchi va ota-onalarga qulaylik tug'dirish maqsadida masofaviy ta'lim davri yakuniga qadar elektron kundalik platformasi bilan bog'liq bir qator cheklov va talablarni bekor qilmoqda. Endilikda o'qituvchilar uyga vazifalarni o'quvchi va ota-onalar bilan kelishgan holda kundalik.com tizimi va istalgan boshqa ijtimoiy tarmoq va messenjerlar yordamida qabul qilishlari mumkinligi ma'lum bo'ldi. Bunda televideniye orqali efirga uzatilayotgan fanlar orasida o'qituvchilar tomonidan berilgan uyga vazifalar onlayn maktab televizion dasturi orqali efirga uzatilgan darslariga mos bo'lishi lozim. Uyga vazifa topshirilgandan keyin o'qituvchilar tomonidan ularni baholash va qo'yilgan baholarni kundalik.com tizimiga yoki kundalik.com joriy qilinmagan maktablarda bosma shakldagi sinf jurnallariga qo'yish uchun 5 kun muddat beriladi. Sirdaryoda davlat idoralari va banklar majburiy mehnatga jalb qilingani aytilmoqda. Viloyatdagi tashkilotlar va banklar ko'chalarga tosh to'kish, tozalash, qurilish ishlarini bajarishga biriktirilib qo'yilgan. Bu haqda Oliy Majlis deputati Rasul Kushirbayev ma'lum qildi. Bizda Sirdaryo viloyatidagi bir qator tashkilotlar va banklarni BIO tumanidagi obodonlashtirish ishlariga majburlamoqda degan ismini oshkor etishni xohlamagan manba. Ahamiyatli tomoni majburiy mehnatga kurashishi, mehnat qonunchiligini amalga oshirish kerak bo'lgan bandlik boshqarmasi ham ro'yxatga kiritilgan. Mazkur holat yuzasidan respublika darajasidagi idoralar va bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi hozircha rasmiy munosabat bildirmadi. Farg'onada xalq ta'limi vakillaridan vijdon xatini yozish talab etildi. O'zbekiston rahbari 28 yanvar kuni maktab ta'limini rivojlantirish bo'yicha video selektor yig'ilishini o'tkazdi. Yig'ilish davomida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev sohadagi holatni tanqid qilgandi. Yig'ilishdan so'ng Farg'ona viloyatida xalq ta'limi vakillaridan vijdon xati yozish talab etildi. Xodimlar xatda prezident nutqini e'tibor bilan tanishganini va nutq yodida qolganini yozishgan. Bundan tashqari xodimlar o'zgarishga va yanada yaxshiroq bo'lishga va'da bergan. Ijtimoiy tarmoqlarda o'sha xatlarning biri tarqaldi. Hozircha Xalq ta'limi vazirligi bunga izoh bergani yo'q. O'zbekistonda TikTok ijtimoiy tarmog'ini butkul bloklash tavsiya qilindi. Bu taklif Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan berildi. Partiyaga ko'ra, bunday sharafli yo'lda kerak bo'lsa jinoiy javobgarlik choralarini kuchaytirish, foydasidan ko'ra ziyoni ko'p bo'layotgan internet tarmog'idagi TikTok singari mobil ilovalarni sodir bo'layotgan ko'ngilsiz voqea hodisalarini hisobga olgan holda butunlay bloklash lozim. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.